Assalomu alaykum. Xitoy internet do'konlaridan buyurtma berishda odamlar qiladigan qator xatolar bor. Oqibatda ular bir narsa kelishini kutishadi, aslida boshqa narsa keladi yoki sifati past keladi yoki umuman keraksiz narsa kelishi mumkin. Uzluxda marketing rahbariman va tajribamdan mijozlarimizning savollari, muammolaridan kelib chiqib, sifatli narsa buyurtma berish bo'yicha 7 ta qoidani yozib chiqdim. Hozir ularni birgalikda ko'rib chiqamiz. Xitoydan qo'shtirong ichida musor narsa kelmasligi uchun qanday buyurtma berish kerak? Bu narsa bitta platformaga emas, umumiy onlayn xaridlarga tegishli. Xitoydan qilinadigan xaridlarga tegishli. Taobao bo'ladimi, Pinduoduo bo'ladimi, Poizon bo'ladimi, 1688 bo'ladimi? Va bundan oldin ikkita asosiy maslahatni aytib o'tmoqchiman. Birinchisi, $10 pulga $1000 sifat kutish kerak emas. To'g'ri, Xitoydan 30%, 50% ga arzon topishingiz mumkin masalani. 2-3 barobar arzon ham topishingiz mumkin. Lekin 10-20 barobar kutish kerak emas. Ko'p holda sifati narxiga yarasha bo'ladi. Va ikkinchi maslahat, kamroq pul ishlataman demang, shu pulga sifatliroq narsa olaman deng. Misol uchun o'zimizda taxminan 300 ming so'mlik krossovka olmoqchisiz, orientir qilib yuribsiz va Xitoyda marketplace-ga kirib, arzon ekan deb u yerda 100 ming so'm, 200 ming so'mlik variantlarni izlamang. Shu yerda ishlatmoqchi bo'lgan 300 mingizni Xitoyning marketplace-da ishlatib, sifatliroq, o'sha pulga sifatliroq narsa olishga harakat qiling. Misol uchun mana shu 5 ta har xil krossovkani olamiz. Fasoni bir xil bo'lishi mumkin, rasmlari sifatli bo'lishi mumkin, lekin mana bu 29 deyarli 30 yuanli narsadan mana bu sifatni kutish kerak emas. Bu narxga, shu narxga yaqinroq sifat bo'ladi. Misol uchun so'mda ular narxlarni yozib chiqqanman. 55 ming so'm atrofiga mana shunaqa, bu ham brendoviy bo'lishi mumkin. Pakogil brendidan krossovka olishingiz mumkin. 158 ming so'm atrofiga taniqliroq Warrior brendidan krossovka olishingiz mumkin yoki bunaqa narxga Erkedan, Liningdan va Adidasdan olishingiz mumkin. Agar byudjetingiz mana shu 300 ming, 400 ming so'm atrofida bo'lsa, Lining va Adidas olishni maslahat beraman albatta. Men bularni tushundim, tezroq Pinduoduodan buyurtma berish bo'yicha, to'g'ri tanlash bo'yicha qoidalarini ko'rsat deganlar uchun qoidalarga o'tamiz. Birinchisi, bu izohlarni tekshiring. Tovarlarning izohlari bo'ladi, ya'ni odamlar, sotib olgan odamlar qoldiradigan kommentariylar, tovarni pastroqga tushganingizda, rasmini opisaniyani pastroqga tushganingizda mana bo'lim bo'ladi. Raqamlari, bu raqamlar o'sha kommentariy qoldirganlar. Shu yerda bossangiz, mana bo'lim ochiladi. Bu yerni period qilib qo'ydim. Mana bu rasm va video bo'limini bossangiz, mana shu knopkani bossangiz, mana bu yerda biz 64 ta ko'rsatgan ekan. O'sha haqiqiy sotib olgan odamlarni qo'ygan videolari, ishlatib qo'ygan videolari, rasmlari ko'rinadi. O'sha bo'yicha tovarni real hayotdagi sifatini ko'rib, zakaz bersangiz bo'ladi. Ikkinchi qoida, bu sotuvlar soni va do'kon reytingini tekshiring. Sotuvlar soni mana bu rasmning ostida mana bu yerda bo'ladi. Mana bu belgi masalan hieroglif, B ga o'xshagan hieroglif, bu 10 ming degani 2.6, значит 26 mingta sotuvdan ko'p ekan. 26 mingtadan ko'p sotilgan. Bu narsani yana aniqlashtirsangiz bo'ladi. Mahsulotni sotuvlar soni bo'lishi mumkin yoki do'konda umumiy mahsulotlarni sotuvlar soni bo'lishi mumkin. Va pastroqqa tushganingizda mana shunaqa do'konning nomi, sotuvlar soni, reytingi, yulduzchalar va mana shunaqa rasmli joy bo'ladi. Va bu yerda yulduzlarga e'tibor berasiz. Yulduzchalar 4-5 ta bo'lishi kerak. 3.5, 4.5 yoki 5 atrofida bo'lsa yaxshi. 2-3larni yoki 1larni tanlashni maslahat bermayman. U yerdan buyurtma berishni maslahat bermayman. Uchinchi qoida, bu belgilarni ajratish. Misol uchun mana shunaqa belgi bo'lsa, qizil belgi bo'lsa, bu kamdan kam uchraydi. Oxirgi paytda o'zim bu belgini ko'rmadim. Lekin belgi uchrasa bilingki, bu tekshiruvdan o'tgan tovarlar bo'ladi. Ya'ni bu tovarda ko'p buyurtma berilsa, yaxshi izohlar yozilsa, kam qaytarilsa va ko'p qayta buyurtma qilinsa, bu tovar mana shu значок berilishi mumkin Pinduoduo tarafdan. Buni buyurtma qilsangiz bo'ladi. Keyingi belgi bu mana shunaqa qora belgi, mana shu hierogliflar, buni tanish oson. Bu brend degani va mana bu oranjevый, olovchali yoki oranjeviyning o'zi bo'lsa 10 milliard subsidiya degani. Ya'ni subsidiya olish uchun yoki brend значогini olish uchun tovarlar ko'p proverkadan o'tishadi, tekshiruvdan o'tishadi. Bu yerda batafsil ma'lumotlarni ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Qanaqa tekshirilishi, qanaqa dopusк berilishi, qanaqa garantiyalar borligi va hokazo. Bu garantiyalar ko'p narsa Xitoyning ichida ta'sir qiladi. Biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa bu shuki, tovarning dostavkasi tez, tovarning o'zi narxiga yarasha sifatli, ishonchli degani. Keyingi значогimiz, keyingi belgimiz bu mana shunaqa sariqroq belgi. Bu flagman do'kon degani, ya'ni yetakchi do'kon degani. Do'kon yaxshi, reytingi baland va xuddi shunaqa mana mahsulotni olsak, pastida 3 xil belgi bor ekan, 2 xil desa bo'ladi. Flagman va brend
Demak, bu mahsulotni olsak bo'ladi. Mana bu yerda pastroqda e'tibor bergan bo'lsangiz, son bor. Buni ham perevod qilib, magazinning o'zini umumiy soni, sotuvlar soni yoki aynan mana shu mahsulotni umumiy soni bo'lishi mumkin. Perevod qilib bilsangiz bo'ladi. Bu 100 mingta degani 100 ming plyus. Keyingi belgi bu mana shunaqa oldindan sotish degan belgi bor. Mahsulotni mana shu yerda joylashgan bo'ladi. Mana shu mahsulotni o'zim buyurtma berib qo'ydim va sotuvchiga yozdim. Bu perevod qilib qo'ygan rasm. Salom, qachon yuborasiz deb yozganman, qachon jo'natasiz deb va sotuvchi biz uni 24-aprelgacha yuboramiz degan. Buni ancha avval buyurtma berganman. Keyin tekshirsam, keyin buni e'tibor bersam, mana bu yerda 4/24, ya'ni 24-aprel deb yozilgan ekan. Va buni oldindan buyurtma berib qo'yibman va ancha kuchga to'g'ri keladi. Agar kuchga arzigulik tovar bo'lmasa, bunaqa znachokli narsani buyurtma berishni maslahat bermayman. Keyingi belgilar bu mana shunaqa ishlatilgan mahsulot belgisi. Agar tovar arzon bo'lishi mumkin, lekin ishlatilgan bo'ladi. Shuning uchun ishlatilgan mahsulotni buyurtma berish maslahat bermayman. U qanaqa sifatda bo'lishini, qanaqa ishlashini bilmaymiz. O'zimizda bo'lgan holat mana shunaqa znachokli tovar buyurtma berganmiz va u Xitoydagi omborxonamizga mana shunaqa ayanchli ahvolda kelgan. O'zbekistonga yuborilmasdan turib sotuvchiga qaytarib yuborishga va to'lagan pulimizni qaytarib olishga qaror qildik. Shuning uchun bunaqa belgi bo'lsa, buyurtma berish maslahat bermayman. Bu ishlatilgan mahsulot degani. Mana bunaqa belgi bo'lsa, bu chegirma belgisi, masalan 6-18 Xitoyda avval oy, keyin chislo yoziladi. Bu 18-iyun degan. 18-iyunda katta skidka bo'ladi Xitoyda. Mana shunaqa paytda mana shunaqa belgilar qo'yilishi mumkin tovarning ostida. Sezonga qarab, o'sha skidkaga qarab bu son o'zgarishi mumkin. Sanaga qarab o'zgarishi mumkin. Mana shunaqa belgi bo'lsa, demak, o'sha mahsulot skidkaga tushgan, chegirmaga tushgan. 4-qoidamiz bu mahsulotni kartochkasi. Kartochka deganda mahsulotga kirganingizda bu yerda keladigan ma'lumotlar, rasmi, xususiyatlari va boshqa ma'lumotlari. Birinchi rasmdan tekshirasiz. Rasmlarning o'zida ko'p ma'lumot bo'lishi mumkin. Infografika bilan dizayn bilan ko'p narsani ko'rsatib berishlari mumkin. Videoda ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Undan tashqari mana shu mahsulotni pastida yozilgan yozuvlarni tekshirganingiz yaxshi. Ba'zida odamlar iPhone deb o'ylashi mumkin, telefon deb o'ylashi mumkin. Mana bu yerni o'qib ko'rsangiz, bu narsa chexol bo'lib chiqadi. Shunaqa misollar juda ko'p. Taqimchoqlar bo'lishi mumkin. Odamlar tilla deb o'ylaydi yoki kumush deb o'ylaydi. O'qib chiqsa bu narsa arzon, qanaqadir plastmas yoki metal bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana bu yerni o'qib chiqqan yaxshi perevod qilib. Google переводчик yoki boshqa переводчик orqali. Mahsulotni kartochkasidan pastroqga tushganda mana shunaqa kulrang bo'lim bor. Bu kulrang bo'limda mana bu knopkasini bossangiz, u ochiladi. Mana perevod qilib qo'ydim buni ham. Bu yerda mana tkань yozilgan. Bu anta futbolkasi, mana tkani poliester ekan. Demak, skoriy всего bu paxta emas, sintetikaga yaqinroq material bo'lsa kerak deb bu narsani buyurtma bermayman, buyurtma beradigan bo'lsam. Sodержанияsi masalan 100% poliester deb tushundim bu narsani. Qolgan ma'lumotlari stil, sport, возраст yozilgan, молодежь 18-25 yosh, sezon, leto, yoz 2025 va hokazo. Bularni kelib chiqib ham o'zim mahsulotlarning sifatini tekshiraman. Ko'p holda. Kiyim bo'lsa ayniqsa. Va yana pastroq tushganda, mana kartochkani pastroq izlaganda ma'lumotlarini mana shunaqa razmerlar, o'lchamlar jadvali bo'ladi. Ko'p yaxshi brendlarda bu yerda kilolari va bo'yingiz bo'yicha mahsulotni sizga to'g'ri keladigan razmerni tanlasangiz bo'ladi. Razmer ham keng tarqalgan muammo. Yoki kichkina kelib qoladi, kimgadir katta kelib qoladi. Yaxshi sotuvchilarda, yaxshi do'konlarda, brendlarda mana shunaqa jadvali bo'ladi, shu bo'yicha tanlasangiz bo'ladi. 5-qoida bu izlashdagi filtrlar. Tovar izlaganingizda, tepadagi mana bo'lim orqali tovar izlaganingizda filtrlar orqali tovarlarni saralasangiz bo'ladi. Masalan, kurtka deb xitoychaga perevod qilib, kurtka so'zini yozdim va qidirdim. Bu yerda mana belgi, bu sotuv hajmi, ya'ni belgini bossangiz, knopkani bossangiz, sotuvlar baland tovarlarni ko'rsatadi. Mana bu knopkani bir marta bossangiz, narxi arzonidan boshlab ko'rsatadi. Yana bir marta bossangiz, narxi qimmatidan boshlab ko'rsatadi. Mana bu knopka brend degani, buni boya ko'rib chiqdik. Brendi mana shu qora znachogi bor tovarlarni ko'rsatadi. Mana oxiridagi chekadagi mana bu knopka boshqa filtrlar kirib, razmeri, materiali va boshqa xarakteristika bo'yicha yana perevod qilib o'rgansangiz bo'ladi. Lekin chuqurlashni maslahat bermayman boshida. Va oxirgi ko'rsatadigan belgim bu subsidiya tovarlar. Buni ham ko'rib chiqdik. Oranjiy belgi edi. Buni bossangiz mana shunaqa oranjiy belgili, olov rang belgili mahsulotlar kelib chiqadi. 6-qoidaga o'tamiz. Bu yerda yoqtirgan do'konlarni saqlab borish funksiyasi bor. Pinduoduo'da va boshqa
internet do'konlarda, marketplace'larda mahsulotning pastida, kartochkasida pastroqga tushganda, izohlardan pastroqga tushganda mana shunaqa bo'lim bor. O'sha magazinni, do'konni nomi, brendni nomi, uni rasmi va illyustriyalari bor bo'lim. Mana shu joyga bossangiz, o'sha do'konni sahifasiga tushasiz. Bu sahifasida tepada mana shunaqa joyda plyusli knopka bor, o'shani bosib, bu do'konga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. 7-si maxsus bo'limlardan tovar izlash. Asosiy sahifada Pinduoduo'ga kirganingizda mana bu buzinlikka o'xshagan, soatga o'xshagan knopka bor. Bosganingizda vaqti chegaralangan rasprodaja bo'limiga o'tasiz. Bu yerda o'sha chegaralangan vaqt ichida arzon narxda sotilayotgan tovarlar topishingiz mumkin. Bu yerdan ham pastidagi chaqmoqli knopkani bosib, mana bu knopkani bosib, yana bir bo'limga tushishingiz mumkin. Bu yerda o'sha brendovый, qiziqarli, o'sha sal qimmatroq yoki sifatliroq narsalar bo'lishi mumkin. Bu yerdan ham o'sha o'ziga yoqqan tovarlarni izlasangiz bo'ladi. Ko'p holda siz qiziqadigan, siz izlaydigan tovarlardan, kategoriyalardan bu yerda tovarlar yig'iladi. Undan tashqari mana bu yerda yana bir knopka bor. Xaltacha, o'sha yuanni belgisi bor, pulni belgisi bor, xaltacha, rozvoy, pushti rang. Bu yerga kirsangiz subsidiyali mahsulotlar chiqadi. Ya'ni o'sha biz ko'rib chiqqan olov rang belgili mahsulotlar tekshirilgan, yaxshi brendlar chiqishi mumkin. Bu yerdan ham o'ziga yoqqan mahsulotdan tanlab olishingiz mumkin. Sizdan 7 ta qoidani ko'rib chiqdik. Endi amaliyotga o'tsak bo'ladi va telefonda hozir o'sha tovar tanlashni birga ko'rib chiqamiz. Hozir kostyumni yechib nima qilaman? To'g'rilayman. Bilasiz, Pinduoduo Xitoyning ichki platformasi va Xitoyning ichi bo'yicha bepul yetkazib beradi ko'p mahsulotlarni. Va bu yerdan buyurtma berish uchun biz Xitoydagi omborxonamizni manzilini kiritamiz va shaxsiy ID raqamini olamiz. Buni ko'rsataman. 878 ilovasi bor. Bizning ilovamiz. Xitoydagi omborxonamiz manzilini va ID-ni shu yerdan olsa bo'ladi. Buni App Store va Google Play dan yuklashingiz mumkin. Kiramiz, registratsiyadan o'tgandan keyin bu yerda mana bo'limda ID va Xitoy manzili bo'ladi. Buni biz Pinduoduo'ga ruchnoy kirishimiz shart emas, shunchaki mana bu yerdan kopировать tugmasini bosib ko'chirib olamiz va Pinduoduo'ga kirib profil bo'limiga o'tib, mana bu yerdan kulrang tugmani bosib, oq tugmani bosib, razрешить qilamiz, ruxsat beramiz. Va mana o'sha ko'chirgan manzilimiz bu yerga qo'yiladi. ID-ni yana bir joyga qo'yib yuboramiz. Birinchi bo'limga o'zim ID-nimni kiritaman. Sizda ID'ingiz o'zingizniki bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Qolganlar deyarli bir xil bo'ladi. Mana birinchi bo'limga va oxirgi bo'limga ID kiritildi. Manzil deyarli bir xil programma bilan. Agar shubhalansangiz, qo'rqsangiz, ikkilansangiz bizga yuborsangiz yana qarab beramiz. Mana bu knopkani bosaman, qizil knopkani va manzilni saqlab qo'yaman. Saqlaganimdan so'ng mana bu avtomobilni yoqib qo'yaman. Keyin o'sha buyurtma bersam bo'ladi. Masalan, poyezdga kiramiz, futbolkani izlab ko'ramiz, xitoychaga perevod qilamiz. Perevod qildik. Bu yerga mana bu knopkani bosib qo'yamiz. Разрешить вставку. Mana futbolkalarni bu yerda chiqarib beradi. Siz bilan ko'rib chiqqanimizdek, mana bu yerdan mahsulotni farqlasa bo'ladi filtr orqali. Masalan, mana bu ko'p sotilgan mahsulotlar. Mana bu bitta bossak arzondan boshlab ko'rsatadi. Mana 8-12 yuan atrofidan. Yana bitta bossak qimmatlardan boshlab ko'rsatadi. Mana bu knopkani bossak brendlarni ko'rsatadi. Masalan, bizga brendi qiziq bo'lishi mumkin. Pastroqqa o'tamiz, mana buni tanlasak bo'ladi. Tanlaymiz, kiramiz, tekshiramiz. Videoni ko'rib chiqsak bo'ladi. Qiziq bo'lmasa, rasmni ko'rib chiqsak bo'ladi. Nima qanaqa foizdaligini yozgan ekan, perevod qilsak bo'ladi. Buni perevodchikdan pastroqqa o'tamiz. Mana bu yerda mana kommentariy bo'limi, izohlar bo'limi kirib, mana rasmlarni tanlab ko'rib chiqsak bo'ladi. Hayotda sifati qanaqa? Materiali qanaqa? Odamda turishi qanaqa va hokazo. Agar sizga qiziq bo'lsa, buni screenshot qilib Google переводчикка qo'yib o'qib chiqsangiz bo'ladi. Ткань очень мягкая, приятная на ощупь degan. Stil тоже красивый, ya'ni o'sha mijozlar mahsulot bo'yicha fikrlarini yozib qoldirishgan, xarid qilgan odamlar. Pastroqqa tushsak, mana bu do'konni nomi, sotuvlar soni, skoriya всего mana bu yerda o'sha bossak, do'kon o'ziga kiramiz va do'kon bizga yoqsa, avval bu do'kondan buyurtma qilgan bo'lsak va bu do'konni saqlamoqchi bo'lsak,
tepadagi mana bu plus tugmasini bosamiz. Buni bosdik va bu bosganimiz, o'sha saqlagan do'konlarimiz mana bu yerda saqlanadi. Profilga o'tamiz. Mana buni siljitamiz va oxirida mana bunaqa bo'lim bo'ladi. Plus. Shu yerga kirsak, biz saqlagan mana do'konlar turadi. Bu yerdan pastroqda mana shu kul rang bo'lim bor. Buni ham ko'rib chiqdik. Mana bu tugmani bosib, bu yerdan materialni bilsak bo'ladi. Screenshot qilamiz. Google переводчикka buni ham qo'yamiz va ko'rib chiqamiz. Qayerda adruska bo'lgan, tkani qanaqa, mana mahsuloti, ya'ni materiali xlopik degan, paxta degan, 100% degan. Demak, скорее всего, bu narsa 100% paxta. Buyurtma berish mumkin. Sinab ko'rish mumkin. Bu yerdan ham pastroqqa tushsak, mana bu yerda ham o'sha razmerlar jadvali bor ekan. Mana shu razmerlar bo'yicha buni перевод qilib tanlasak bo'ladi. Mana birinchisi длина одежды, ya'ni uzunligi, ikkinchisi окружность груди. Bu o'sha ko'krak qafasini razmeri bo'lishi mumkin. Длина rukava, ya'ni yengini uzunligi bo'lishi mumkin. Shirina plech, o'sha yelkani kengligi razmeri va massa. Bu yerda ko'p holda funtda ko'rsatilishi mumkin. Kiloda emas, funt bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana bu funtlarni Google orqali ko'rsangiz bo'ladi. Masalan, 150 funt kilogramda qancha bo'ladi deb. Mahsulot sizga yoqgandan keyin mana bu yerda yurakchani like-ni bosasiz va bu yurakchani bosgan narsalaringiz profil bo'limida mana bu yurakchalik knopka bo'limida turadi, saqlanadi. Va tanlagan narsalaringizni mana shunaqa galочка qo'yib razmerni tanlasangiz bo'ladi. Rangini tanlaymiz. Misol uchun M qilamiz. Keyingi mahsulotni ham tanlasak bo'ladi, qo'shib ketsak, oyoq kiyim ham qo'shsak bo'ladi. Mana bu yerdan kul rang knopka orqali yana bitta boshqa rangidan va boshqa razmerdan qo'shib qo'ysak bo'ladi. Shu joyda yana bir muammoni aytib o'taman. Odamlar mana bu narx bo'yicha tovar narxi shunaqa ekan deb xulosa qilishadi. Aslida qizil tugmani bosib, o'sha modelni tanlash kerak. Masalan, birinchisini tanlasa, bu rostdan ham AirPods bo'lishi mumkin. Oxirgisini tanlasak, narxi rostdan ham o'sha arzon 2,5 yuan, lekin rasmni tekshirsak, yozuvni tekshirsak, bu narsa AirPods emas, balki uni kabeli bo'lib chiqishi mumkin. Mana strelka ham turibdi kabeliga. Shuning uchun bu narsaning rasmini, so'zlarini tekshirib xarid qilish kerak. Va boshqa mahsulotda ham xuddi shunaqa tanlab, qizil knopkani bosib, pastda bu qizil tugma orqali to'liq qilsak bo'ladi. Agar siz Pinduoduoga vizangiz ulagan bo'lsangiz, mana shu qizil tugmani bosib, yana mana bu yerdagi pastdagi qizil tugmani bosib, kartangizdagi 3 ta raqamli kodni terib, buyurtma berib yuborasiz. Tepada boyagidek bizning manzilimizni ko'rsatgan bo'lsangiz, mana shu manzil bo'yicha bizning Xitoydagi omborxonamizga keladi, sortirovka bo'lib, sizning nomingizga O'zbekistonga yuboriladi. Va buyurtmangiz O'zbekistonga kelgandan keyin sizga aloqaga chiqamiz va yuboramiz. Bizning Telegramda bir necha kanallarimiz bor. Masalan, darslar kanali, bu yerda batafsil Xitoydan buyurtma berishni qadamlar bilan ko'rsatib berganmiz. Qanaqa ilovani yuklash, Pinduoduoni qanaqa yuklash, manzil kiritish, viza ulash, qadamlarni mana shu silka orqali kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari kelgan partiyalarni, qiziqarli ma'lumotlarni, foydali narsalarni mana shu kanalimizda ham bo'lishib boramiz. Bu mijozlarimiz uchun asosan kanal Uzlex China. Bu yerga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. O'zimiz buyurtma bergan, obzor qilgan va mashhur odamlarga yetkazib bergan mahsulotlarimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, Instagramimizga ham kirib ko'rsangiz bo'ladi. Yangi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun barcha platformamizga obuna bo'lib qo'ying. Foydali ma'lumotlar bilan bo'lishni davom etamiz. Aytgancha, biz orqali to'g'ri buyurtma bersangiz, posilkangiz mana shunday holda keladi. Bu tarafda o'sha Pinduoduo yoki internet do'kon yopishtirgan trek raqam ma'lumotlari, mana bu yerda skladimizning manzili. Bu tarafda esa o'sha Xitoy omborxonamizda sortirovka payti yopishtiriladigan ma'lumotlar, mahsulot nomi bo'lishi mumkin, uni kilogrammi, ID raqamingiz, ism familiyangiz, telefon raqamingiz, O'zbekistondagi manzilingiz va hokazo. Uzlex China ko'rsatadi, o'rgatadi va yetkazadi.